хурматлагани юман. Хеч кимге ану сукиб ёки ану оёқ ости ер оёқ ости қилгани юман. Лекин мани судга Миллий тикланиш партия депутати Yangiyo'l tuman hokimiyati sudga berishdi. Mahalla raislari bilan birgalikda. Tanqidni ko'tara olmagan, tanqidni prezidentimiz ko'tarayapti, kerak bo'lsa. Tanqidni bosh vazirlarimiz ko'tarayapti, senatorlar ko'tarayapti. Lekin tuman darajasidagi rahbarchilar tanqidni ko'tara olmay qopti. Mana yetib kelgan anaqamiz. Darajamiz yangi O'zbekiston, yashavarsin yangi O'zbekiston. Uni sen mayli, soat 14:47, 6-may. Men hozir Toshkent shahar o'rtasida turgan joyimda men yangi yo'l tuman sudiga yetib borishim kerak ekan. Meni haq-huquqim advokat olishga, yo nimadir qilishga haq-huquqim bormi? Meni ketimdan militsiya jo'natib yuborishdi. Astag'firulloh, nega tergovga chaqiruv qog'ozi berib yuborishmabdi? Har kuni o'sha yerda ko'rishardi, har kuni salom alik qilishardi. Заказ жонимга тегди, хурматли Шавкат Миромонович. Ҳақиқатдан ҳам ўша Хидирназар Аллоқуловга манимча овоз бериш керак. Майли қўғирчоқ партия бўлса ҳам. Қўғирчоқ партия бўлса ҳам шу балки қанақадир ҳақиқатни талаб қилиб оламиз. Мана аҳвол, етиб келган аҳволимиз шу. Ҳақиқат йўқ. Бугун Yangiyo'l tuman аёллари бир-иккитаси ҳозир телефон қилишди. Yangiyo'l tuman zam hokimiga murojaat qilib borishibdi. Yordam so'rab. Men o'shanda lavz berganman, men amallab, men blogerman, men hech qanaqam yo'q. Lekin iltimos bilan chiqib, viloyat hokimiga, viloyat sektor rahbariga chiqib turib, o'sha yerda stolba bilan svet yo'q ekan. Men aytdimki, men harakat qilib beraman dedim. Mana shu bir haftaning ichida o'sha Yangiyo'l tumaniga tushirildi o'sha stolbalar. Lekin Yangiyo'l tuman hokimi Obod mahallaga jo'natasanlar degan o'shani. Obod mahallaga jo'natasan. Men boshqa xalq uchun tushirtirdim o'shani. Boshqa mahalla uchun. O'sha yerda turk xalqi, tatar o'ris xalq borligi uchun o'sha yerga tushirtirdim. Lekin hozir umuman boshqa mahallaga jo'natib yuborishyapti. Hokim o'zlarini ko'rsatishlari kerak. Sabab mana tanqid yana. Sabab Obod mahallaga kirib qolgan mahallani yetkaza olmayaptilar qilib. Mana ahvol. Hurmatli Davron Hidoyatov, sizdan iltimos qilaman. Moliyani bitta tushirtirib tekshirtiring, mana shu zam hokimlarni qilgan ishlarini. Essiz o'tda berilayotgan nakladnoy qarorlar, hammasini bilaman. Kim qancha to'lab, kim nima qilganini. O'sha videolar bilan chiqaraman endi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sof savdo magazinimizda Ramazon oyi oxirigacha aksiyamiz davom etyapti. Endi har birta olgan tovaringizga sizning nomingizdan muhtoj odamlarga ehson beramiz va ham savob olib, ham bizdan tovar olib ketishingiz mumkin. Aynan sizga esa alohida sovg'alarimiz bor. Mana sovg'alarimiz 3 xil turdagi elektron tasbihlar va namoz o'qish uchun doppa. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan samyunvon va jenshen, ozdiradigan alxadiya, cho'rnetimin maslasi, cho'rnetimin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va generlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz sahovat pesha insonlar. Mana bugun oila davrasida iftorlik dasturxonida iftor qilib o'tiribmiz. Bizga har oyda biz tanimagan va bilmagan insonlar farzandlarimni o'z otalig'iga olib, har oyda kartamizga pul tushirib berishyapti. Rahmat, tanjonlar sog' bo'lsin. Bu oyda ham shu ulug' kunlarda, ro'za-yi Ramazon oylarida kartamizga pul tushirib berishdi 4 million so'm. Endi mana shu bizga ehson qilgan odamlarni duo qilaman farzandlarim bilan birgalikda. Qani iloha amin. Ilohim, shu ehson qilib turganlar tanjon sog'ligini to'rmijon sog'ing. Doim ishlarida o'zing doim ishlarga doim rivoj bergin. Ey Allohim, ilohimda bu dunyoda qilgan sag'ira va kabira gunohlarini o'zing mag'firat qilgin. U dunyoda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamga qo'shni qilishni nasib aylagin. U dunyoda jannatda bolalari, farzandlari ilohim boshlariga tosh kiydirsin. Ey Allohim. Amin. Ey Allohim, mana shu biz dadamiz yo'lini bildirmasdan o'z nima otalig'iga olgan insonlarga mingdan ming rahmat. Ey Allohim, bizga birni berayotgan bo'lsa, ularga mingni bersin. Ey Allohim. Hoji Akbarjon. Ilohim, amin.
ehson qilganlarni pullari ko'paysin, tan jonlari sog' bo'lsin. Ne buyuk kiyasopga kiyib yurdim. Ayam endi menga tofli kastim sham. Hayitga. Hayitga obeyadi. Biyi vaytabga kiyaman, yasanib boyaman. Amin. Ilohim, iloyim, mana shu ulug' kunlarni hurmati, ulug' oylarni hurmati, mana shu ihson qilayotganlar Allohim dargohida ihsonlari qabul bo'lib, iloyim, nimaiki o'ylagan bo'lsa, o'ylagan niyati mahsullariga yetsin, ilohi amin. Mana shu kungacha biz farzandlarim bilan birgalikda nima yeb, nima ichganimizni o'zimiz bilamiz, iloyim. Hech kimni boshiga bu kun tushmasin iloyim. Hech kim farzandlari bilan bosh egasiz qolmasin iloyim. Iloyim farzandlari yetim bo'lib qolmasin iloyim. Iloyim dadalari yo'qligini bildirmasdan biz tanimagan, bilmagan insonlar farzandlarimni o'z otalig'iga olib, har oyda kartamizga pul tushirib berishyapti iloyim. Nimaiki maqsadda qilayotgan bo'lsa, bu ihsonlarni Alloh niyat maqsadlariga yetkizsin Allohim. Iloh amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va qina azobana rahmatki arhamarohimindan nasib ro'za aylab o'tganlarni rahmat, qolganlarni salomat qilgin. Amin. Allohu akbar. Yaxshi kino bo'lsa albatta o'ynash xohlayman. Sog'inaman baribir. Hozir yaxshi kino va serialni ko'rmayman, to'g'risi olinayotgan O'zbekistonda. Shu bo'ladi, lekin keyin. Oddiy. Shu yarasha bo'lmayaptida. Man oldingi primoyimda metodim, menga yoqqan serial bitta bo'ldi. Yaqin kunda shu o'zbek serial meni asradigan serial. Juda yaxshi. Qolgan seriallar yoqmayapti, to'g'risi. Yaxshi serial yoqsa men bekitmay turaman. Мен асыра сериалы зор оралыпты. Узым мен яш көрген киноларым маңыкты ма? Мен ойнаген фильмларым көп яқады маңыз. Яқ мейдегерлерім бар, адашып түшіп қойгерлерім бар. Кәйфиетке бағалы, бір қылада түшкілікке түшіп қойым пайдымдайым. Бірті фильмге түшіп қойып, қата қылдым. Шо отам, olamdan o'tganlardan keyin bitta kinoga tushib qo'ydim. Voy, juda qandim. Mayli. Jaloliddin menga berdi. Ha, o'sha serial ham taklif bo'ldi menga. Homilador edim. Bormadim sen. Men hammasi yaxshilikka deyishadi-yu, mana Alisherlar ham rol o'ynamay qaytib kelishdi. Aytingiz, shunaqa zo'r aktyorlarimiz, men hayron qoldim. Men ham rol o'ynamay qaytib kelishim mumkin edi. Ayniqsa mana shu pandemiya yomon qilib qo'ydi, qolib ketishdi. Bu ijodkor uchun juda ham ta'sir qiladi-da, moralni baribir. Bunaqa muhit. O'shaning uchun